Assalomu alaykum, hurmatli bugungi tadbirkorlar bilan uchrashuv qatnashchilari. Mana bugun 23-oktyabr O'zmilliy bank Samarqand amaliyot bank xizmatlari markazida hurmatli prezidentimizning uch tajribasi asosida tadbirkorlar bilan, yoshlar bilan uchrashib, tadbirkorlik jarayonida vujudga kelayotgan muammolar, qiyinchiliklar yoki o'zlarining takliflarini berish masalasida yig'ilib uchrashuv o'tkazyapmiz. Hurmatli bugungi uchrashuv ishtirokchilari kimda qanaqa takliflar bo'lsa, kreditga ehtiyojlari bo'lsa, bemalol qo'llaringiz ko'tarib murojaat etishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli yosh qatnashchilar. Shodiyona Begim rahbari Samarqand hududman. Bizning korxonamiz eksport bilan shug'ullanadi. Hozirgi kunda eksportni rivojlantirish maqsadida $250 ming kredit olishga ehtiyojimiz bor. Shu yo'lda amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Rahmat, hurmatli mijoz. Sizni murojaatingizni yozib olib, o'zimizda biriktirilgan xodimlar bilan hujjatlaringizni topshirib, shu bir kun, 2 kun ichida ijobiy kredit bermaslik ko'rib chiqamizdan ijobiy xalqqa berishga harakat qilamiz. Rahmat.